Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Xudo xolisa navbatdagi navesimiz bitdi. Bu navesimiz bozor profilidan bo'ldi. Xudo xolisa 100%. Ko'rib turganlaringizdek bir tomonlama suv ketadigan oddiy variantda qilindi. Kimga shunaqa naveslar kerak bo'ladigan bo'lsa, video jarayonida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz Xudo xolisa O'zbekiston bo'ylab bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, to'sinlarimiz orasi 1.20 dan tushdi. Bu tomondan tunuka qatirib kelinyapti. Kraskasigacha Xudo xolisa 100% chiroyli qilib bitirib berdik. Stoykalari ham Xudo xolisa baquvvat temirlardan bo'ldi. Rekalarining orasi 50 cm dan qo'yib berdik. Uzunasi 30, eniga 5,5 bo'lgan navesimiz. Ko'rib turibsizlar. Xudo xolisa juda chiroyli holatda bo'ldi. Kimga mana shunaqa ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ustiga misol leksan yopadigan bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolisa chiroyli qilib bitirib beramiz. Temirlarimiz, kontiner materiallari ham bor. Xohlaganlarga kontiner material yo'q bozor profilidan qilib bering deganlarga bozor profilidan ham kelishaveramiz. Xudo xolisa kraskalari ham shu tanlagan kraskani sepib beramiz. Ko'rib turibsizlar. Juda chiroyli holatda bo'ldi. Xudo xolisa juda chiroyli holatda bitkazdik. Mana ko'rib turibsizlar. Kraskalar sepilyapti. Bu tomonda hozir kraskalarni sepayotgan holatlarimiz. Bu tomonda Xudo xolisa shiferini qatirib kelyapmiz. Stoykalarini kraskalari qoldi. Xudo xolisa mana stoykalarni sepib, undan keyin Xudo xolisa tunukalarni ham yopib bir yo'l bitirib ketiladi. 30 ga 5,5 navesimiz Xudo xolisa mana bugun 3-kun. 3-kunda Xudo xolisa tugatib, mana tunukasigacha qatirib chiroyli holda toshiryapmiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Yengilroq degan variantlarga kontiner profilidan, misol uchun qimmatroq tushaversa mayli, bozor profilidan qilib beravering degan odamlarga bozor profilidan qilib beraveramiz. Xizmatlarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolisa O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.